Mana shunaqa mana katta akalarga ham 30 foizli chegirma. Bor. Bular турецкий, Xitoy Turkiya, Xitoy mahsuloti hammasi. Mahsulot. Ha. Bundan tashqari размер lar 50 размер gacha. Oyoq kiyim 39 dan 50 gacha bor. Skechers boru. Skechers. O'shani братишка simi bu? Ha. Yo'q, o'zimi? Yo'q. Братишка si o'shuni. Kichikrog'i. Lekin 50 gacha bor размер. Bor. Xo'p, qarang, man yo misol bu kattalarga bunaqa manular nechi размер, mana uni ko'rsatdingiz hali, bu mana shunaqa odam bormi? Hali topilmayapti, chiqib qolsa kelsin. Mana shu odam, ha? Shu odamga bonusimiz bor. Kelsa. Kelsa. Gap. Buni bor. futbolkasi ham bor, eng kalta. Yo'q, e. Ko'rsatingchi uni ham. Yexe, bu простыня bu, ha, bitta yosh bolaga. Yopinchiq chiqadi. Yosh bolaga вообще. Xo'p, bundan tashqari mana u qolgan tovarlarimizga ham 30 foizli chegirma. Shuni kiradi, примерно mana uni ushadi, mana shuni. Nechi pul mana shu? 310 ming so'm, 30 30 foiz chegirmasa chegirmada. bir 220 mingga chiqadi. Bu ham. Aha. Hayitga olib ustvosh qilib yuboradigan ekan, a? Hayitga уже boshlandi. Hayitga скидка qilib yubordingiz. Bu hozir bundan tashqari qaysi firmalar bor endi? Turkiya, Xitoydan tashqari O'zbekiston ham bormi? O'zbekiston yo'q. Oyoq kiyim bor bir 3-4 xil, 5-6 xil. Qolgan hammasi Turkiya, Xitoy. Hammasi Turkiya, Xitoyniki. Xudo xohlasa kelishaveradi. Shimlarimiz ham katta bor. Hali Большемерка deydimi buni, nima deydi? Ha, bor va shu Qani bitta kattalari bor. Kattalarni ko'rsatingchi. Ehe, bu yarmiga o'zi bir kishi sig'ar ekan. Ana shu nechi pul? Shetlar Mana shu? Pony Vel ekan. Bular Boss firmaniki, 420 ming o'zi. Aha. Bu ham 300 скидка da. mingni olib yerda chiqadi bular. Ha. Bu hali Bossniki o'zi akalar bilishadi buni. Ha, o'zi biladi. Akalar o'zi biladi. Xo'p, Retro сфорсовка larimiz bor. Lokatsiyamiz Adidas, mana shu Nike. do'konimiz. Shuni tashqaridan ko'rsatsangiz, masjidni oldida, Cheremushka, Marg'ilon Cheremushka masjidni oldida, mana Marg'ilon Cheremushka masjid, Formen magazinimiz. Xudo xohlasa mana shunaqa akalarga kelaveradi. Скидка da Ramazon ichi. Ramazon ichi. Ramazondan Hayitgacha. Hayitdan keyin ham biror narsa bo'ladimi? Qiyin, a? Ay, kelishaversinchi. Ha, bir narsa qilib beramiz. Sog' bo'linglar.